Rejasi qani urushmoqchisan hozir? Ayt rejangni. Qara, borasan, шапка si chiroyli ekan deysan. Шапка sini chalg'iganda aperkot urasan. So'kinma. So'kingani aperkot degan zarba bu. Bo'ldi, tushundim. Aperkot! Mana, mana, mana aperkot, mana aperkot. Bo'lmadi-yu. Ha, bo'lmayapti. Men senga aperkot desam, sen bolta zarba beryapsan. Aperkot urish kerak dedi. Ya, yig'layapsan, sen yoshing tugadi-yu. Shunaqa uryapti, shu badandagi qonim ko'z yoshga aylanib ketyapti. Tekkiz borasan-da, kalla qo'yib uxlatasan. Bo'ldi, boshqa variant yo'q. Hozir kallangni zo'raman. Nima deysan? Tanam qotib ketgan edi. Bye.